Yep. Mato? Yes. Начали! Nima o'yin qilyapsizlar? Qana o'yin? Akanga ayt. Muvozanat tugmasini bosib, richakni oxirigacha ko'tarsin. O'rgatmang, aka. Ahvolni o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Nimani ko'raman? Osmonda ham o'yin qiladimi odam, ey? O'zingizga qarab gapiring. Osmonning egasi bor. Nima? Osmonning egasi bor? Zarifaga kim osmonning egasi, ha? Ey, musulmon, iltimos, borib joyingizga o'tiring. Vaziyatni cheklashtirmang. Iltimos, boring. Oy, menga qara, aka, o'zlari biladilar nima. Menga qara, oy. Oy, menga qara. Hali shu kemaning egasi bo'lay. Hammangni kuningni ko'rsataman. Stop. Камера? Yep. Мотор? Yep. Начали? Hozir. Nima o'yqilyapsizlar? Qanaqa o'yin? Akanga, muvozanat tugmasini bosib, richakni oxirigacha ko'tarsin. O'rgatmang, aka, ahvolni ko'rib turibsiz. Qanaqa ahvol? Osmonda ham o'yin qiladimi odam? Og'zingizga qarab gapiring, osmonning egasi bor. Osmonning egasi? Nima? Zarif akangmi osmonning egasi? Oy, musulmon. Joyingizga borib o'tiring, vaziyatni chigallashtirmang. Zarif aka o'zi biladi nima qilishni. Stop. Turis. Камера? Есть. Мотор? Есть. Начали? Гандер, бізні ештепсізмі? Біріз бірінші рейс экипажы стомон қон мұқта. Тегіште көрсатмайыңызды күтмұқта. Біз қабул? Гандер, бізні ештепсізмі? Зарыф әке. Alo, qorna chempionati bo'lmayapti. Bizga qo'nolmaymiz. Nima qilamiz, aytinglar.